Har bitta shogirdimni bir o'zini nomi borda, прозвища si bor. Shogirdim Chayka bo'ladi. E, nimcha tez ish qilyapsan, ey. Xo'p. Onix mashina 100 205 ga 60 16 balonga alishtirib berdik. Largo Smartline balon qo'yildi. O'ta sifatlik. Qani, Chayka? Buni mahoratingni ko'rsatchi. Hali parod qilmaydi. Hayajonlanmang. Turishiga baho berib qo'yinglar. Aka, internetga qo'yib yuborsak nima deysiz endi? Zo'r qo'yinglar, zo'r ekan balon, menga yoqdi, chiroyli ekan. Endi yurib maza qilasizda endi Ha, bunda. Xudo xolasa. Kelaverasizlar. Changlar yo'q, kelaverasiz.